Aziz yurtdoshlar, Rossiyaning istalgan shahridan turib, O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikistonga Uztrans orqali eng arzon va ishonchli avia biletlarni sotib olishingiz mumkin. Belgilangan kommentariyada qoldirilgan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Parvozingiz bexatar o'tsin. Chiqib o'tirasan, birinchi shart. Ikkinchi shart, boshingda 6 ta tuxum sindirasan, sindirgan narsangni yutib olasan. Uchinchi shart, 2 ta piyoz yeysan. Xohlaganingni qil. Botalog'im. Qarindosh urug'chilik yo'q bu yerda botalog'im. Variant. O'ta vaxshiy bu. Variant. 2 ta garmdorini olib, 2 ta garmdorini olib, uchini po'stlog'ini shilib, uchini nomiga shilib, burningga tiqasan, hammasini, uchini demayman, hammasini tiqib, dovda ezasan. Bu pishadi-ku, odam pishadi-ku bu. Zo'r qilyapsizmi? Sinalgan uslub, xavotirami? Variant. Variant. Sochingni kalga olasan, qoshingni qirasan, tishingni sug'urib tashlaysan. Hozir siganka effekt qo'yasan. Effekt yo'qda, osongina qutulardim, effekt yo'qda. Bor, turib. Hello, hello, Habibullay, hello. Menga podpiska bosib qo'yinglar, 500 ta odammiz. Yangi profilim bu. Sizda nechta odam bor? 450 ta. 450 ta odam. Hamma menga podpiska tashlasa, men tarafdagilarni podpiska tashlanglar. Yangi profil bu. Hali qo'ng'iroqcha tugmachasini mundoq tepaga olib qo'yinglar. Qo'ng'iroqcha tugmachasini mundoq. Videolaringga kirib hammasiga like bosib chiqinglar. Xudo xolasi Karol biz bo'lamiz yaqinda. Qaranglar. Xo'p. Endi qilasan. Tanlashim kerak. Assalomu alaykum, dapa. Variant. Sekin asabiylashyapti. Osmonga qarab 150 marta aylanasan. Bir stakan yog' ichasan. Davlat. Shampun ichasan, bir stakan yog' ichasan. Bitta tuxumni butunligicha po'stlog'i bilan yeb tashlaysan. Bitta po'stlog'i bilan yeb bo'lmaydi-da, shuni po'stlog'i bilan yeb bo'lmaydi. Bitta piyoz yeb beraman non bilan, bitta piyoz. İkide dedim ben sana. Bu da şartta man koyamam. Sanamaz. Mani yalma ağız kılıp rekte eğlendirir. Sanki cüda kımmat geçişedi. Siz bacarası mı şartı? Var mı bacardım? Ukiyası. Man şartı izi koyulma kılıp bacarıp koydum. Şimdi fin fin toga gibi oldu. Şimdi karınla yaptı da bu togala. Fin fin tog'os. Boya ham urdilar, unaqa katta shot kelib qolishini bilmadilar-da senga. Birinchi variant sizga. Arabchaga o'ynaysiz. Ikkinchi variant. Qoshingizni olasiz. Uchinchi variant. Sochingizni olasiz. Bajaring. Uchalasidan bittasini qil. Arabchaga o'yna bo'lding. Arabchani berganim yo'q senga. Qaysi birini tanlasam ekan, o'g'ala? Qaysi birini tanla? Boshdan bering, bir 10 ta shart bering, tanlayman. Bitta qalampir yeysan. Bitta tuxumni butunligicha yeysan. 6 ta tuxumni boshingda chaqasan, yutib yuborasan tushayotganda pastga. 2 ta piyozni butunligicha yeysan. Ko'changdagi ariqqa chiqib o'tirasan. 1 stakan yog' ichasan, 1 stakan shampun ichasan. Hovliga chiqib ani solgan fundamentingni lomda buzib tashlaysan, jentreni labovini urib sindirib tashlaysan, jentreni ikkita bakovini urib sindirib tashlaysan. Voy, men prikol shart berdim, prikol ber xola. Prikol berdim, siz vahshiylashyapsiz. Bo'yningdan arqon boylasin-da ustalaringni bittasi. Baa deb yurasan, seni dalalada o'tlatib yurishsin. Ey xola, u ustod 10 bo'ldi, qanaqa ustod? 10 bo'ldi.
Boya koşnelerin akü ukeyin lüboya getesin. Gel hiç kimi yapamasa darak ke baylisen de arkanla. Vitesini boynin ke baylisen de bəədə buyurasan. O mertte ayağın tor ayağılab türesen bəədə koyup o buyurasan. Üç şimdim mi yenge yüzde olur ki o gemmen de şimdi. Almaştırasan o stini. Ben de mi almaştırıp çıktım. Almaştırasan. Bo'ldi. Yalmoqlis lekin hovli loy bo'yotibdi de men hali stiyajga qildirmagan bo'lsam. Loy bo'yotibdi hovli lekin. Sen qancha cho'zsang, men ham shuncha cho'zaman. Qancha cho'zayotganingni hisobga olgan. E cho'zganim yo'q men, cho'zganimni bajaraman. Cho'zganim yo'q. Chunki buni lekin qiladi, qanday haqqi boradi? Ketdik onasini, qo'y bo'lsa qo'y bo'lamiz. O'g'limni qazib tashaganman, hamma yerdini. Qo'limni telefonni olamiz deb ketdim. Yomon sovuq bo'layapti bizda. Yomon sovuq bo'layapti. Hech ro'zki shart beramiz. Bu yuzdan ketib qoldi. Bu uni ko'chaga chiqaryapti bu. Ko'chaga chiqaryapti bizni. Ashiku. Hamma yerdim rasvo bo'lib yotibdi. 30 euro joyga borib olaymi? 30 euro joyga borib olib. Hamma yer loyda. Hamma yer loy. Xo'sh. Cho'mit yerga qo'yaman. Arqon qani? Arqonni qaydan topaman hozir? Shilanka bor. Bo'yningga boylanadimi shilanka? Yo'q, shunaqa bo'yin-bo'yinga baylamaylik hozir. Baylamaylik. Bo'pti. Bo'tapti. Bo'pti, shart emas arqon, davay. To'r oyoqlab turib yur. Xo'sh. Unna to'la anaqa. Azaka assalomu alaykum. Va alaykum assalom, tuzomisiz? Qaysi azaka? Ayb hazirlashdim. Bara, umr. Ba ba ma ma rahmat ba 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 akichu ba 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 ma ba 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 ma ma ba chiqardi odamlar turibdi bilan tashqarida. Qo'yimiz ha? Qo'y desak bu maktabda ham o'qimagan ekan. 10 marta desak 20 marta. Ba. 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 10 marta qilgan desa qo'yimizni nomi bilan qo'y ekan 20 marta qilib berar ekan. Oldu kuldiraman men. Hamma ekranga bossin. Hamma ekranga bossin. Bu ko'chaga olib chiqyaptimi? Endi ko'rsinizmi? Ko'chaga olib chiqyaptimi? Anaqa. Nima edi oti? Hamma like bossin.
Hamma like bo'lsin. Hamma like bo'lsin. Xalqim bitta like bo'lsinglar. Hamma like bo'lsin. Like o'rtola. Bitta men like iltimos. Hamma like bo'lsaylik. Hamma like bo'lsaylik bu o'yinlarim. Hamma like bo'lsin. Hamma like bo'lsin. Ratingda 90 damiz. Hamma like bo'lsin. Hamma like bo'lsin. Ha? Biz 80'de. Ratingda 80'da mısınız? Ben regionunu başka joyga qo'yganman. Avrupa region. O'zbekistonni olib tashlaganman. Hamma like bossin. Bizga farqi yo'q. Yevropani boshqami. Like bossinglar kiga anaqa qilinglar. Qaranglar. Podpiska tashab qo'yinglar. Menga podpiska tashlanglar. Ikkala tarafdagi odamlar ham. Bu yangi profilim. Yangi profil. Hamma ekran. Hamma ekran. Men hamma yerdim loy bo'lib kirdim. Mana qo'llarim ham loy bo'ldi. Hamma ekran. Hamma ekran. Lekin men shunaqa prikol shart beraman. Shunaqa prikol shart beraman. Xo'rlayman men buni. Hamma ekran. Podpiska tashamaganlar tashab qo'yinglar. Hamma videolarim kirib like bosinglar. Yangi profil bu. Ket to'tta gul. To'tta gul. To'tta gul. O, Barbiyim meni. Barbiyim ketdi. To'tta gul. Tutuk hamma like bolsin, hamma like bilan o'g'il. Oh, o'tgis bitan edi. Asalga rahmat, Sardoraga rahmat. Kattakon like bosyapkan xalqim rahmat, ketdi. Xalqimga rahmat meni, ketdi. Hamma like bosyapkanlarga rahmat. Podpiska bosyapkanlarga rahmat. Hamma ekran 2x ketdi. 2x ketdi. Hamma ekran podelitsa, ekran podelitsa faqat like. Ekran podelitsa ketdi. 2x deb bitta uraylik. Bitti urtiq oraylik ketdi. Ekran podelitsa, ekran podelitsa, faqat ekran podelitsa. Ketdi. Ketdi, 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 ketdi. Rahmat. Anaqa adam etganda qiz bola kut bo'lmaydi deganlar. Voy, blokka ketasan. Mana shu gapingni yoz, qarab turing, blokka ketasan. Izvinayse. Ekran. Hamma ekran, hamma ekran. Yutamiz onasini emsa. Tuqimiz osmoncha. Hamma ekran bossin. Podpiska bosmaganlar menga bosinglar bu yangi profil. Yutamiz. Yutamiz. Duqimiz osmoncha. Hamma ekran podelitsa. Podpiska menga tashlanglar. Ekran podelitsa. Yangi profilda natijamiz yomon emas. Ketdi. Ekran podelitsa. Men xalqqa ishonaman. Ketdi. Bittadan gul tashlasak ham yutamiz. Bitta odam uryapti ular tarafdan. Ekran podelitsa urib turaylik. Ekran podelitsa. Faqat like uraylik xalq. Faqat like uraylik. Ekran podelitsa, ekran podelitsa, ekran podelitsa, faqat ketdi. Davay, 1000 ta odam podpiska tashlasa, menga 1000 ta odam ketdi. Ekran podelitsa, 5000 ta bo'lamiz, 1000 ta odam podpiska tashlasa. Hamma ekranga ketdi, yutib olamiz, xudo xolisi, yutib olamiz. Ishonaman, ketdi. O'rtalab bo'ling. Yutib olar kimmiz? Podpiska bosinglar. Mana shu og'zini o'chirib qo'y. Ekran podelitsa. Ekran podelitsa faqat like. Faqat like bosaylik, faqat like ekran podelitsa. 1458 zo'r natija ketdi. Hamma ekran, ekranga bosaylik like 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 like. Like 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 like. Oldin like bossa, hamma like bossa bir ochko berardi. Nima ochkoimiz ko'tarilmayapti. Ekran podelitsa, ekran 600 kishimiz ey. Podpiska tashlaylik 600 kishimiz. 600 kishi podpiska tashlasa bilasizmi nechta bo'lib ketamiz, o'y. Ekran podelitsa ketdi. Ekran podelitsa Nodir aka rahmatlar. Ekran podelitsa ekranga bosamiz, faqat ekranga. Yuta olmaymiz, bu 4000 shot arzimagan shotku. Arzimagan shotku. Arzimagan shotku. Yana yeymizmi? Usfin, rahmat. Birinchi shart.
Ayub hiç kaçan ona kadar yani yok Usfin. Bu da fitne bu vaktim. Bana bekhan guvah. Bekhan guvah. Ayub hiç kaçan Usfin de ağzı ağzını yemiyor daha. Usfin kim ne mal? Onge vaşa gitarı. Onge vaşa kız olmaz. Bu da fitne bu oldu. Keçe Ayub Usfin nitaraman dedi ama sani ferinde. Bir de skırt gelip şuna kadar bir azaltı. Bir de skırt. Ano nemasi çocuğa çomuç gibi yapar vaktim. Kare. Eşit. Yok. Birinci şer. Usfinam yürek kesilmeydi Ayub'am. Aka Joker. Birinci şer. Şutta Aka Joker şutta. Privat akkaunttan oturttu. Dünyadaki bar yaxshi gaplar bilan meni o'yin tugaguncha maqtab o'tirasan. Birinci şart. İkinci şart. Hovliga chiqib tog'orida suv qo'yasan, chalab-chalab o'tirasan baribir. 10 marta. Uchinchi shart. İki tip yozasan. Qaraylar, hozir bitta shart tanlasak bo'ladi. Ovozini o'chirib qo'ydim. Yo çolap çolap oturaylık, yo mahdeylik, kaysi birini kılaylık oğala. Kaysi birini kılaylık, hem ekran gibi basıp dursun. Hem ekran gibi basıp dursun, kaysi birini kılaylık. İki de variantımız var. Yoz, u rasu okuladı. Rasu okuladı. Yok, muyla onu amiydim, muyla onu menge yok hadi. Amiydi muyla onu. Oldu. İspitane geçe mahdeymem mi? Yok, round tüge günç edip ettim ben sana. 4 minut mahtıysan. 4 minut. Dünyadaki en kımmatli sözle bile mahtap oturasan. Patpiske like digen söz umuma işletmezsen. Fakat mal mahtap oturasan. Hamma podpiske bossin, menga yangi profilim. Hamma podpiske bossin. Hamma podpiske, dadosh tarafdagilar, men tarafdagilar menga podpiske bossin. Ketdi, bos, maqtasang maqtab bizdan onasini emsin. Dunyolar qirolichasi. Chiroyida tengi yo'g'im. Yo, screen nechasi? Dunyoda tengi yo'q, qoshlari yagona, lablari g'unchadek. Unga tog'alar bir mahliyo bo'lganda umuman bundan keta olmaydi. Magneti bor. Chiroyda tengiz yo'q. Tengiz yo'q, o'zgachasiz. Sizni ko'rgan oshiqlar ado bo'ladi. Sizga teng keladigani yo'q bu dunyoda. Hatto malikalar bosh egadi dadoshxon oldida. İçimde shunaqa sizlar aylanyapti. Chiroyda tengi yo'q, ajoyib. Külüşleri özüge yaraşken, bunday külüş yana kayırda var. Malike dese malike dek, hoca akelerinin aceli. Güzellikte tengi yok, malikemiz, daduş hanım. Külüşleri karayla, hatta malikeler hayratta. Malikeler hayratta, yol mağızlar hayratta. Külüşleri tengi yok. Kuhmetler 96.